Bir kişi kelib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemden soradı. Ey Allah'ın Resulü, Allah Teala kimni ko'p yaxshi ko'radi dediler. Kim bendelerin içinde Allah Teala için en sevikli Allah yaxshi ko'radigan kim? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki, insanlarga ko'p foydasi tegadigan odamlarni Allah Teala yaxshi ko'radi dediler. Keyin amallarning ichida eng yaxshi amal qaysi amal deb so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, musulmonga kirgizadigan xursandchiliging dedilar. Ya'ni musulmonni qalbiga xursandchilik kirgizadigan amal dunyodagi amallarning ichida eng yaxshisi. Tabassum qilasizmi, yaxshi gapirasizmi, farqi yo'q. Yana aytdilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, undan bir qiyinchilikni ketkazishliging yoki uni qarzini uzishing undan ochligini ketkazishliging dedilarda oxirida aytdilar ki, men bir birodarimning hojati uchun u bilan yayov yurishligim bu masjidda bir oy e'tikof o'tirishimdan yaxshidir dedilar. Masjidi Nabaviy, payg'ambar alayhissalotu vasallam masjidlari, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytayaptilarki, men bir mu'min birodarimni hojatini chiqarish uchun u bilan yonma-yon yayov yurishim mana bu masjidimda bir oy e'tikof o'tirganimdan ko'ra yaxshidir dedilar. Ulamolar shunday zo'r xulosa beradi bu hadisga. Nima uchun desa, e'tikof bu shaxsiy amal, to'g'rimi? Men misol uchun e'tikof o'tirsam, savob olaman. Inshaalloh, savobi o'zimga bo'ladi, boshqa odamga foydasi yo'q uni. Ammo odamlarga yaxshilik qilishlik bu ijtimoiy masala bu. Ya'ni jamiyat masalasi. Shundan kelib chiqadiki, agar yakka shaxsning manfaati jamiyat manfaati bilan to'qnash kelsa, yakka shaxsning manfaatidan voz kechib, jamiyatning manfaatiga qo'l urish kerak bo'ladi. Mana shu vojib bo'ladi. Agar jamiyatning zarari bilan yakka shaxsning zarari teng kelib qoladigan bo'lsa, yakka shaxsga bo'lsa bo'ladi zarar, jamiyatni zarardan saqlab qolish kerak bo'ladi. Bu jamiyatshunoslik fanining oltin qoidalari mana shu hadislardan, oyatlardan olingan. Buni esingizdan chiqarib qo'ymang.